Necha so'm bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 88. 8 million 800. 1.20 lekin. Ya shuni hozir. Nasib etsin. Shu 6 million bo'ldimi? Shu bola uchun beraman dedik. 3 oylik o'gijak. Ava. Zo'r bir narsa bilan chatib qo'ying. Shu. Semental bilan chatishgan. 6 million. 10 mi? Nasib etsin. Бюджетный varianti. Obunachilar ko'rib boraverasizda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana hurmatli obunachilarim, hurmatli yurtdoshlar. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, bu Mustafa Jallimizda, yana Xorazm bo'ylab kanalimizda ko'rib boraverasizlar nasib etsa. Yosh nozirlarni qoldirmay tushiramiz nasib etsa. Bemalol yana savdolarimizni ko'rsatib boramiz videolar davomida 90 santi chiqib boradi yana. 6 million tap-tekis. Yana bugun yana 15 iyunni haftani yakshanba kuni, har yakshanba kuni Urganch bu mol bozori bo'ladi. Bir yandan ko'rib boraverasiz video davomida. Bunaqa bir yandan yoritib boramiz bo'ylarini, savdo jarayonlarini uyda o'tirib, musofada o'tirib tomosha qilaverasiz. Yana savdo pishdi. 6 million tap-tekis. Katta mollar bo'lsin bu. Izi ko'paysin. Chatiq. Iloyim, iloyim. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar, shu mol chatiq. Xudo xohlasa 30 millionlik mol bo'ladi bu. Nasib etsang. Lekin aytasiz shunda 30 million bo'ldi deb. Bozor aytganda, sig'ir aytganda. Izi ko'paysin degan xellarimdan. Rahmat. Obunachilar shu kanaldan maksimalni qo'llab-quvvatlaymiz. Necha bo'ldi? 7,5 nasib etsin. Bir o'nlik variant. Подписаться ni bosib, esa bosib qo'yinglar. Mana birinchilarda yangiliklar bor. Necha bo'ldi? 8,5 nasib etsin. Layklar ham tirsildatib bosaverasizlar. 8,5 million. 7,5 million, 8,5 million ana. Uzumi neda o'rgangan-ku bu. Qarab. Nasib etsa. Ko'rib boraverasizlar video davomida. Hurmatli obunachilar, O'zbekistonda eng arzon va kafolatli quyosh panellar kimga kerak bo'lsa, ekrandagi telefonlarga murojaat qilaverasizlar. Inventoriga 10 yil garantiya, quyosh paneli o'ziga 25 yil garantiya va 1 yil, 1,5 yilning ichida o'zini pulini chiqarib olasizlar. 3 milliondan boshlanadi tannarxlari va servis xizmatlari bor. Доставка, установка mutlaqo bepul. Necha bo'ldi? 13 ta. 13 ta. Qisirmi? Shuniki. Bir sunnatullah. Yo'q. Necha buni dedingiz? 14. 300 kamdan so'radingizmi? Xorazm bo'ylabda ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa. Zo'r vaziyat ekan lekin. 1.20 dan kam emas bo'yi. 13 million 700 so'ratibdi брат. Ina. Ko'rsam yaxshi ilon beradi bu. 700 oldimi? 13 milyon 300. 300 ha? Ha, 300 so'ratibdi. 14 olsa beraman dedi. Uyda o'tirib ko'raverasizlar, bo'yi 1.20 dan kam emas. Mana. Bo'jaq necha buni? 14. 14 dedi. Kamisi yo'q dedi buni. Necha so'm bu? Avgust 13'te tutmaz gelişip beraber. Gibrid xili bay. Hibrit çatışma. Nechada tursiz? 13. Bozor so'radimi? Hava. Necha so'radi buni? 92 93. 92 93. Shundan olsa berasiz. Hava. Telefon nomer. Telefon numara Hava. Ayting. 99'luk 99 528 80 25. Kelajagi bor degan xili bay. Hakiki. Yana nasib etsa. Orqalaridan ko'rsatadi, yunglarni tashlab turibdi. Bu yerda burat bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha aytib tursiz buni? Xohlasim 16. 16 bozor necha qo'yib turibdi? 13 13,5 qisir vajang. Yana. Shu 13,5 olsa berasiz. Yana. Shu yerda sotasiz, nomer aytmaysiz, men bilaman Ova, men Xudo xohlasa qo'l xayrli berib beraman. Shu yerda, место shu yerda. Nasib etsin. Janavor. Yana. Qachon chiqadi bu endi? Xudo xohlasa bugun chiqadi Xorazm bo'ylabda ikkinchi kanalda. 11 million 600. Ha, kelishildi, boylandi ujang. Ana. Nasib etsin. 11 million 600 dedi. Hali yaxshimi? Yana. 1.15 dan ziyod, 1.20 yaqin yana bo'yi ham zo'r. Ne oldu ağa? 13,5. 13,5 qisir vazini getdi. 130 kilo chiqib kiringlar. Savdoni ustidan keldikmi? Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Moldan bo'ladimi? Nechaga so'rab turibsiz? Assalomu alaykum. 15'te Turkmendayı. Shu bozor. Bula girmişsiniz. Ava ava. Verin. Nechaga so'radingiz? 10 million 900. Soruyorsun, soruyorsun Turkmen'den. Ha. Balan ko'p ishi bormi? Vay çok iyi var. Ko'p ishi bor ekan. 203 so'm qoldi. Ayaqlari uzun, 1.20lik yine aniq. Necha bo'lsa berjaksiz buni? Ayting bulara. Necha bo'lsa berjaksiz? Oho, maslahatlashjakmisizlar? Uyda qachar, yana qachar. 10 million 200. He, 11 million 200. 11 million 200 o'pti bu narsalar mana. Nasib etsa ko'raverasizlar. Dehqonni moli ekan bu. Dehqon odam. Mana shoxini ildiradi-ku bu. Telefonda göremiz akar. Mana Xorazm bo'ylab da ko'raverasiz. Assalomu alaykum. Bering, bering bakuvchiga. Geldik bu akar. 11 million 200. Orqalarini ham kesadi. Bu ne patirdab yotdi bu? Pazara birinci gelişi. Ha, bozor. Egasini topcha ko'p yotdi bu. Pishtang. Qo'shkida emas axir. Baqish kerak buni hali. Bering. 100 so'm 200 so'mda emas, bering. Kelishsa bering, kelishmasa mol sizniki. Rozi bo'lib turibdi atis. Bola pulni bering axir. Torting ana, ketdi dehqondan dehqona ketdi degani bu. Layklarni bosib, podpisatsiyani bosib ko'raverasizlar. 11 million necha oldi shunda? Bize zordan netip verdim onu. Aparatni qaratavermayingiz. Yaxshi, yaxshi. Savdo bo'lsa yaxshi-ku. 11 million 200 oldimi shunda? Ha? 11 million 200 oldimi? O'zimi? 11-chi. Tap-tekiz dedi bu. 11ni o'zi o'pti bu. O'zi. Men ham shu ziyotmagan dedi. Tap-tekiz o'pti bu yana. Nasib etsin. Sen? Aydın. 64 68 30. 99'lik. Urganch bo'ylab. Şehir, rayon farkı yok. Yetaver. Obos boylab. Mutamam borasizmi juma kunlari? Farkı yok. Yana. Yaxshi. Mutamma. Nasib etsin. Assalomu alaykum. la. Yaxshimi? So'ralib turibmi? Yok yok. Yo'q, ha. Necha aytib turibsiz? 13 ay tuttu. 13. Bozor so'radimi? Bazen saat tuttu 8 9 saat tuttular. 8 9 yana. Ajoyib lekin. 1.20 chiqib boradi. Shundan olsa berasiz 8 9dan. Düşünmedim. 8 9dan olsa berasiz sen. Ondan azsa berem. 10dan olsa beriladi ekan. Ajoyib ekan moli. Savdolar bo'laversin. Mana. Janavor. Mana. Nechadan ekan bu yosh nozillar? Yosh nozillarga kattasi 11, kichkina 9 man. Ha, kichkinasi 9. So'ralib turibmi 11lik? 11lik havo. Nechaga so'raldi? Bog'a 94, bu 93 so'raldi. 94 93 ha? Yeb ichana garantiya. Bu nima zaraga? Tasharini uradi. Havo. Mana 115 115 110. Telefon nomer 99lik 99 418 418 46 16. Savdo ustidan keldim o'xshaydi. 8,5 milyon. 8,5 million. Pulun sana. Pulni sanab turibdilar. Bir o'nlik variant. 8,5 million. Chu. Izing ko'payaversin degan xeyli. Quyosh sal yana tushib turibdi bu narsalarni. Ko'rishingiz mumkin. Qo'shilayman. Beydam savdo pishayotir. Assalomu alaykum. Necha bo'layotir bu? 92 deydi ku. 400 olsa beraman deysizmi? 400 ay. Bering, savdosiga bo'lsa bering. Savdosiga esa bering. 1.20 yaqalaydi bu. Ha, bon so'rab turibdi. Ipni oldi уже. To'g'ri kelsa bering. Mana. Necha so'radingiz? Siz necha aytdingiz? O'rtaliq atinglar tamom oladi, chekalashib o'tirmanglar. Ha, qiyin axir. To'g'rimi? Bu tamam deb turibdi axir. O'rtaliq atadi, az so'rab turganingiz bo'ldi berasiz. Ha? To'g'ri kelsa 88 Bana- beraman, to'g'ri kelsa. Bakasizmi so'raysizmi? Bakaman desa bering axir. Oyoqni bosdi bu qarab. Qarab. Mana. Oyoqlari uzun. 100 so'm so'rab tursiz. 9 million 400. Aybi yo'q, 100% garantiya. Siz ko'rib turibdi. Tutdi. O'ylanganda emas. To'g'ri kelsa bering. Ketdimi bu? Ketdi bu. Necha bo'ldi? Bu 7,5. 7,5. Borganingda doshning katta yanimi bu? Aytdim ana shunday. Bo'ldi, ketdi. Bir o'nlik. Nasib etsin. Bu yerda sifatli qacharlar bor ekan, bu narsalar. Nechadan bular? 14 dan. Dim sifat vaj ekan bu. Bozor necha so'rab turibdi bir xillarni? Qaysi birini? Shularni. Shuni. Ularni azonda 12,5 so'radilar. Hozir 12 12. Azon bilan dav savdo bo'ladi baribir. Hammasi gibrid. Kelishib berasizda, izi ko'p. Telefon nomer 88 606 43 15. Kime yosh, unojin, qo'shiroyib, gibrid narsa kerak bo'lsa telefon uraverasizlar, bemalol. Xorazm bo'ylabda ko'rib boraverasizlar. 15 million. 15 million. Bu ekan bang o'kiz. Cho'v janob. Sotiq. Tap-tekis 1.15lik. Ketdi. 9 million 300 oldim baribir. Nasib etsin. Izi ko'payaversin. Olgan ham sotgan ham xayrini ko'rsin. Mana. Geledi şu. Zavodga qaytib. Nechadan? 9. 9 ay. 9 yomon chiqmadimi lekin? Necha aytibsiz? 9300 ay. Ozgina qaytib, bitta ozgina qaytib. Yanındaki necha ekan bu Shveta gibrid? 15 'e so'radingizmi? Kelajagi bor buni, oyoqlari uzun. Istagan tuyo shved bu. Shved. Uyda bor biri. O'kizlar ekan. Bundan bo'yi baland. Sigir bolasi. Xasak sigir doğdu şu shvedni o'zini. Ava. Чистый shvedlarga. Ana. Yo'q, sal qaytib, sal qaytib. Sal qaytib. Xudo xolasa molxona tayyor bo'lgan vaqtda ko'rsataman mollarimni. 9 berib Bering, Dehqon bo'lsangiz bering dehqona. bering. Bakaman deyapchaman. Pul boshqa pulim yo'q. Jonim Xudo bergaysiz. Ana. Sizga Xudo bergay. Hozir shuni 8,5 bor, 500. Nechani ber dedingiz? Qarz olaman. 9 million 300 ming. Yolg'on so'zlama, yoningizda olib beraman. Yoningizda olib beraman. Tap-takiza. 1.15lik variant. Shvedni necha aytib turibdingiz buni aytilishi? 19. 19 dan 15'e so'radingiz. Yeb icharna garantiya. Telefon nomeri ayting. 97 792 77 77 72 47. Ha, 72 47 ekan. Bamshdanmi? 13-cha? 14 vam shved. 14 Shved. Vam shved ekan. Molagin sig'irasa ketadi bu. Xudo xolasa bu bo'yidan 3 barobar bo'ladi. Qarash kassangizda. Tap-tagiz 9300 oldi arkadan. So'ratib 9'a so'ratib turadi eşim. Hocam. O'sha güzel kasakçı eleman. Parada tamam. 9 milyon 100 oldu bu yana. Chuv canavar. Chuv canavar. Ketdi ana. Yashnar ham boshida yana. Assalomu alaykum. 1 metrlik 1.5liklar. Sog'liqlar zo'rmi? Necha so'm aytdingiz pulini? Bu 7,5. Tamam. Tamam. Bu 8,5 bo'lsa beraman. Ussami, ikkichami? Bu 8,5 aytib qaytib beraman. 8,5. Necha so'rat tutdi bular? Bir o'g'illiklar. 23 Shundan assa berasiz. Bular ne? Necha so'raldi? Bu cho'kchani 7,5 sotdim. Necha oylik bular? 5 oylik oxir bo'lsa. Bular ham shuga. Bular qachar xeyli. Ya shuni azim. Kelishtirib berasiz. Adlari bormi bularning? Aha. Ne bu Tyson? Tyson ay. Bu Tyson. Tamam. Bu Tiger. Bu Mishka. Tamam. Yine. Arkinang. Bu Kızıl Mishka. Tamam. Bu Tonti. Tonti. Bunda ne Nilüfer? Nilifarang. Ova. Berkinang. Bu Şerpecan bu. Sherpajon. Ova. Yaxshi. Telefon nomeri ayting bularni. 91'den. Tamam. 094 05 14. Like'larni bosinglar, like. 24 saat hizmetteyiz. Yana. Bas. Bemalol.